Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ını hatıra kılış, o zatını haklarına salavat eytiş, o zatını hayatlarını örgeniş, ben ümmetimden degen her bir mumun Müslümanın kalbinden, en tübüden joy algan bir ilim ve onge bolgan muhabbet, intiliş bolishligi lazım. Hammamız kalbimizge karayıp savol verişimiz gerek. O'zimiz bilan vicdanımızını ortaya koyup, ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimni qay derecede taniyman degan savolni berish kerak. Qanchalik derecede taniyimiz? Ko'z oldingizga u zotni keltira olasizmi? Xuddi o'zingizni ajdodlaringizni hikoyalarini aytib berganidek. Agar hozir so'rasa, 73 ta hammasini aytib beradi. Otam, onam kim, onamning otasi kim, bobom kim, nimalar bo'lgan, qanday bo'lgan hammasini aytib bera oladi. Kimdir aytaylik, juda ham sport ishqivozi bo'lsa, o'zini o'sha muxlis bo'lgan o'yinchisini ham tarixini hammasini chiroyli qilib aytib berishi mumkin. İhlas. Lekin ümmet olarak Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın ümmetliğini dava kılıyatken biz kay derecede bilemiz. Bana şu savaldı. Birbirimizge vermeyelik azizler. İmtihanam kımeyelik. Gelin. Uzumuzun imanımız bilen, vicdanımızın ortaya koyup imtihan kılıyelik. Kay derecede tanıyemiz. Uzat kaçan tuğuldular. Kayırda tuğuldular. Otaları kim? Otalarını otaları kim? Anaları kim? Kaçan peygamberlik Risalet yuborildi. Necha yil Qur'on nozil bo'ldi. Qancha Makka'da yaşadılar, qancha Madinada yaşadılar, qancha zahmat, jafolar çektiler. Men ummat bo'lib u zotni qay darajada taniyman ekan deb o'sha savollarni beraylikda, agar o'zimiz aytganimizdek o'sha ajdodimizdek taniy olmasak, qalbimizdan yig'lashimiz kerak. Qanday ummat bo'ldim men? Qanday ummat bo'ldim ki men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarini tanimas ekan. Biz juda ham g'aflatda ekanmizda. Juda ham g'aflatdamiz sizlar. Bundan bir necha yil muqaddam hajga borganimizda Alloh rahmat qilsin marhum Anvar Qoraka bilan birga haj qilgandik. Shunda Madinai Munavvarada Masjidun Nabaviyda namoz o'qib bo'lgandan keyin zikr qilib o'tirib qoldik. Anvar Qoraka bor, men birga o'tiribman. Abdulhakim Qoraka ham birga, uchalamiz o'tirdik o'sha joyda. O'sha yili birga bo'lib qolgandik. Bir payt juda ham chiroyli bir nuroniy bir odam uzoqdan kelib qoldilar. Boshida salla, yonida hamrohlari bilan. Juda ham chiroyli, juda mo'ysafid odam ekanlar. Qarab turdikda shu joyda turib bir-birlarimiz bilan tortishib qoldik. Bu kelayotgan odam o'zbek bo'lsa kerak dedilar Anvar Qorakam rahmatlik. Shunda ko'rdilarda bu odam o'zbek dedi. Yana yonimizda turgan Sherif Qoraka aytdilarki, "Yo'q, bu kishi o'zbek emas, bu shomlik bo'lsa kerak, suriyalikka o'xshayapti, ko'rinishi bizga o'xshaydi." Xullas shunaqa tortishuvdan keyin Qoraka aytdilar, "Oldiga borib so'rab qo'yaylik, kim bo'lsa ham ziyorat qilib olamiz." Oldiga bordik. "Assalomu alaykum hoji dada" deydilar. "Va alaykum assalom, yaxshimisiz?" deb so'rashdilar. Bildikki, o'zbek ekanlar, vatandosh ekan o'sha joyda. Qoraka, Alloh rahmat qilsin, bilasizlar, juda ham xush muomala, xush surat, yaxshi diplomat edilar, bunday qilib aytsak. Haligi hoji dada bilan so'rashdilarda, asli qayerlikligini so'radilar. Asli Surxondaryodan ekanliklari, hijratga chiqib o'sha inqilob davrida go'daklik mahalda ketganliklari, Afg'oniston, Pokiston orqali oxiri mana shu Madinai Munavvarada qo'nim topganligini gapirib berdilar. Vatanni yaxshi ko'rishliklarini, Buxoriyni yaxshi ko'rishliklarini, yurtini sog'inganliklarini aytib, ko'ziga yosh oldilar. Qoraka aytdilarki, "Mustaqil bo'ldik, yo'llar ochildi. Bormaysizmi tahsil?" dedilar. Mana aytmoqchi bo'lgan nuqta mana shu joyda azizlar. Kesa bo'ladi. Lekin shunda o'sha odam aytgan gap mana umrimni oxirigacha qachon haj yoki umra safariga borsam qalbimning tubidan joy oldi. Hali otaxon aytdilarki, "Borgim keladi, sog'indim vatanda. Lekin bilasizmi, men mana shu Madinaga kelganimda o'zimni oldimga qasd qilgan edimki, har kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salom beraman, salovat aytaman kelib.
Biror marta 30 yildan ortiq bo'ldi ki men Madinadan chiqib ketmaganman. Biror joyga deydi. Agar biror marta kela olmay qolsam g'aflatda qolmay deb o'zi ozginagina umrim bor ekan. Har kuni 5 mahal shu yerga kelib namoz o'qib uzotga salom berib chiqiman. Shuning uchun boshqa joyga bora olmayman deb yig'ladilar. Biz ham yig'ladik. 4 kungina boramiz ekan Madinada, lekin shu darajada foydalana olmaymiz ekan. Necha yil yashayotgan bo'lsa shu 5 mahal namozda salomini ehtiyotini qilib boshqa joyga chiqmayapti ekanlar. Biz ham azizlar bugun bu umr g'animat ekanligini hammamiz ko'rib turibmiz. Hayot g'animat. Rasulimiz alayhi salatu vasallamning ummatligini da'vo qilar ekanmiz, u zot bilan ertaga yuz ko'rishligimiz bor. Qay darajada tanib oldilariga boryapmiz, qay darajada sevib oldilariga boryapmiz, qay darajada u zotning sunnatlarini hayotga tatbiq qilib boryapmiz. Mana bu narsani bugun so'roq savolini qilishimiz kerak.